Hop, assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar? Keyingi paytda guruhimizga har xil chehralar, millatlar kirib qolyapti. Ilohiy tizimda to'ppa-to'g'ri. Mayli. Demak, energiya abmen bo'lish kerak. Tak, ovoz qanaqa? Hozir ovoz tekshirib olaylik. Da, ovoz yaxshi, ovoz yaxshi, lekin yana pasaydi. Zvuk. Bir. Ovoz qanaqa? Bitta ha hu qivoringlar, qizlar. Assalomu alaykum. Xayrli oqshom hammaga. Assalamualaikum Rayhon hanım. Mana güzelim, canım, yaxşı mısınız? Sağındım sizi. Ovoz zor. Ha, yaxshi mi ovoz? Aha. Ha, sertifikatlarimiz profilingizda turibdi, bir chiroyli bo'lib, gen oltin gen tovlanib. Qanaqasiz Muhabbat opa, ko'pdan beri yozmay qo'ydingiz, chiqmay qo'ydingiz. Nimalar qilyapsiz? Qanaqasiz? Ishlaringiz qanaqa? Ha, ishlarim yaxshi. Chiqmay qo'yganimga kech qolib, issiqda uxlab qolyapman. Yana bu hafta issiq bo'ladi deyishgan. Mayli, o'tkazib yuboramiz. Hammasi yaxshi menda. Sizni kuzatib yuraman, baribir ertasiga ish qilaman. Aha. Ruhiy onamlar, ruhiy onamlar. Har bir joyda chiqqanlar. Bir 500 ta prosmotr bo'lib ketgandir. Shukurlarda qaraganda to'g'ri qarab qo'yaman. O'rgilaysizdan. Asla charchamang. Sizday onam bor, shunaqa duo qilib tursangiz biz charchaymizmi? Siz hammamizga o'rnaksiz. 72 yoshdagi Muhabbat opa shunaqa pozitivda, shunaqa zo'r nimada kuchda, yosharib, yashnab, yayrab yurgan ayolda oldin uyat bo'ladi. Biz anaqa charchadik deb tursak, anaqa negativlarga qoralab yursak, o'shaning uchun Muhabbat opa bizga jivoy zo'r namunalar. O'shaning uchun kim agar nimadir tushkunlik holatga tushib qolsa-yu, yo biz vaqtida javob bera olmasak, yo o'sha ahvoldan tez chiqib keta olmasa, albatta Muhabbat opaga murojaat qilinglar. Muhabbat opa zo'r chiqarib yuboradilar. Chunki Muhabbat opani nimalardan keyin chiqmasligingizni iloji ham yo'qda. Pasaytirgan. Xo'p, demak Assalomu alaykum Rayhon. O'zini kanal ochaman. Kim gapirdi? Gapirmoqchi bo'lsanglar gapiringlar. Menga qaranglar qizlar. Uje xudoy yanvarda boshlangan bo'lsa, yanvar, fevral, mart, aprel, may, iyun, iyul 7 oydan beri birgamiz sizlar bilan. Orada yangilik qo'shilgan bor. Lekin 7 oydan beri ancha muncha pishib qoldinglar. Zuvalachalar zo'r yaxshi bo'lib pishib, tandirga kirib non bo'lib pishib chiqdinglar. Endi bunda ekranga chiqib ham gapiringlar. Notiqlik san'atlari, sahna nutqlaringiz, jurnalistika oratorliklaringiz oshadi. Kimda agar shunday guruh kanallarda faoliyat yuritolmayotgan bo'lsa, mayli 240 tami 250 ta odam bormi, sizni u odam cho'chitmasin. Aynan 200 shuncha odam bitta vaqtda o'zida kirmaydi. Hammani yo sigir sog'ib yotdi, ovqat qilib yotdi, yo to'y to'zig'ida, yo yo'lda yuribdi. Mana hozir qancha odam kirgan? 6 ta, 9 ta, 11 tagina kirgan. Zapisni ko'rishadi. YouTube'da ham, kanalda ham. Shuning uchun hech qanaqa Rayhon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Balaro gapiringlar, anu yashil yonsa mikrofoningizlar, ovozingizlar zo'r chiqadi. Yaqinroq gapirsanglar. Agar yaqin gapirmasanglar, ovozingizlar yaxshi chiqmaydi. Dinamikmi bir narsasi bor sizlarda ham mikrofoningizda. O'shani bossanglar, ovozingizlar yaxshi chiqadi. Lekin meniki zo'r chiqmayapti. Rayhon, sizning ovozingiz ham juda past kelyapti. Ha, ana, aytdim-ki, hozir shu ovozni bitta boshqatdan qilaydi. Mana dinamika qo'yilgan-ku. Men bosasiz, ikkisiga chiqarasiz. Rayhon, yo, manikini ham shunaqa qilib ber. Manikini ham mana bular past deyapti-da mana. Assalomu alaykum. Ayo, Masrofa, endi yaxshimi? Ayo, Masrofa,
Ha, ovoziz zo'r, jang. Juda past ovoziz, juda ham past. Ovozni baramanda-da qichqirib, baqirib-baqirib o'taman. Anu quloqim internetlari keldi. Sizlar ovoz yetmaydi deysizlar. Ovozi pastlar, internetlaringga qaranglar. Biz o'qiganimizni hamma bilmoqda. Ovozi janglab qaram. Mikrofonlar bor. Mikrofonlar. Men o'zlari internet. İnternet izleyin. Tekşirinle bunu ayakımda ovozu yok. Maniki yakışan problemi yok. Doğru mu? Yok. O mikrofon. Mikrofon. Bu jarangla yoktu. Jarangla yoktu. Ha ozu ovozu yok. Ha böldü bundan. Demek kızlar özlerizden karayla. Ha özlerine karayla. Ha şimdi okuna grup tekirseyle. Shundoqqina o'sha mikrofonlik joyini shundoq bosasizlar, bossanglar tepada mikrofonni mikrofon rasmi turadi, 3% ko'rsatadi, 50%, 100%, o'shani 200% ga to'liq surib qo'yinglar. Ana o'shanda sizlarning ovozlar jaranglab chiqadi. Hozir mastropamkan past, lekin mastropamkin hozir men to'liq ochib qo'ydim. O'zlarinikini o'zlari ham to'liq ochishlari kerak. O'shanda ovoz yaxshi chiqadi. O'shan uchun aytmoqchimanki, savollaringiz bo'lsa yoki suhbat shaklida gaplashadigan bo'lsak, savollaringiz yuzasidan ekranga chiqing, uyalmang, tortinmang, chiqing. Ozgina nima deydi, sal bezib-betroq ham bo'lish kerak edi. Uyalib-uyalib umrimiz o'tib ketyapti-da, tortinib gapira olmay, ichimizdagini ayta olmay, bemalol aytavering. Nima bo'lsa ham shu bir muammoyingiz yechilsa, shu guruhda, shu savol-javobda nimadir bir ish qilgan bo'lamiz, foydali ish qilgan bo'lamiz. Agar bitta odamni muammosi yechilsa, ya'ni hozir mana 8:30 boshlagan bo'lsam, qani darsimiz nechigacha bo'ladi? 10:30 bo'lsa, agar 10:30 2 soat, 2 soat olingan vaqt, buni ichida foydali narsalarni ko'rish kerak. Ual odamlarni vaqtini olish, quruq nimalandir vaysaj, hech narsani aytmaslik, mana bu vaqtni ham uvoli bor. Kimdir vaqtini o'g'irlayapsizmi? Kimdir vaqtini olyapsizmi? Nimadir narsa bering. Shunchaki chiqib gapirmang. O'shaning uchun ham men darslarimda nimadir sizga butun bir muhim, siz uchun nimadir muhim bo'lgan narsani beraman. Men anu prosta tak chiqib gapira olmayman. O'shaning uchun ham borliq asoslari bu katta bitta bir seyli kitob. Buni bilasizmi? Prof kursini bilimlari o'zi bunday olganingizda Rossiyada chet davlatlarda bularni juda ham katta-katta o'zimizda ham katta-katta prof kurslarda palon pulga beriladigan nimalar. Ana shularni hatto mana o'zimiz Ukraina Qrimda 1,5 ming dollarga sotadi. Mana shu sizga aytilayotgan borliq asoslar, borliq qonunlarni. O'shaning uchun ham agar siz guruhda shuncha ayol bor, men gapira olmayman, o'zimni muammoyim ayta olmayman desangiz, siz o'sha sizni ezib yurgan energiya sizni yeydi. O'sha energiya ikkingizni asta-sekin kemirib, chiritib, sizni vibratsiyangizni pastga tushirib, energiyangizni so'rib yotadi. O'shaning uchun kirgandan foydalanib, faqat dars bo'lyapti, dars bo'lyapti emas, savollaringiz bormi deb aytaman. Endi sizlarni shu yuzlaringizga aytmoqchiman. Ichlaringizdan tortib olib, savol bormi? Nima muammoga tushib qoldingiz? Yozing guruhga. Guruhda hamma o'qsa ham, o'zi yozsa ham bo'lishib-bo'lishib, aylanib-aylanib ketaverib, bilasizmi, bitta siz yozsangiz yoki bittagina savol bersangiz, siz orqangizda qancha odam javob oladi o'sha nimangizga, savolingizga. Sizdagi bitta savol boshqa ham qancha guruhdagi ayolda bo'lishi mumkin. Shuning uchun obligatorni kirganda xijolat bo'lmang. Yo bo'lmasa uyalib tortinib o'tirmangda, tez-tez ichingizda qanday sizni qiynamayotgan savollar bor. Nima tushunmovchilik muammoingiz bor? Bu o'shanaqa guruh. Ayollarning muammosini yechadigan, ularga yordam ko'rsatadigan, beminnat yordam ko'rsatadigan guruh bu. O'shaning uchun bemalol ichingizdan ayting, o'zingizga, o'zimizga o'zimiz energiyamiz yetmaydi bitta odamga. Shuning uchun ham alohida kurslarga o'qiladi, masterlar ko'riladi, ustoz ko'riladi, chunki o'zimizga o'zimizni energiyamiz yetmaydi. O'zimizni xatomizni o'zimiz ko'ra olmaymiz. Tashqi tarafdan bunda oynaga qaraganingizdagina o'zingizda joyingizda qaysi joyda nimadir narsangiz qora chizilib qolganmi, nimadir narsa bo'lib qolganmi oynaga qaraganingizda ko'rasiz. O'zingizni mana shunday tursangiz o'zingiz ko'ra olmaysiz. Shuning uchun o'zingizni muammoyingizni ko'ra olmay qolasiz. Shuni ayting guruhda, savol javob qilaylik. Mana men
ustozlarimni o'qiganimda ham Di xonim deyam, Taliya xola deyam, endi Safiriyada hozir yo'q, ilgari shunaqa savol-javoblar bo'lgan. Masalan, bir haftada 2 yo 3 marta ham ular o'zini his qilishiga qaraydi. Taliya xola o'zi bitta kunni olgan, juma kuni aynan o'sha kuni savollar bor. O'ntami qanchadir savolga javob. Ihson tariqasida. Endi qarang. Ya'ni men nimadan beri, yanvardan beri shu guruhda faoliyatini olib borayotgan bo'lsam, meni guruhimda faqat men dars beraman-da. Shunga o'quvchilar ham shu guruhdagilar o'rganib qolganda, aynan bitta mavzuni olamiz, o'sha mavzuni yaxshilab o'rganamiz, qolganlar eshitadi, o'sha bo'yicha bizni ishlaydi. Balki bu bizani stilimiz bo'lib qoldimi, bu bizani uslubimizga aylanib qoldim, yo sizga ham shu uslubda darsni eshitish yoki muammoingizni anglash shu usulda sizga ham yoqib qoldimi? Siz ham bir nima pretenziya ham bildirmaysiz yoki o'zingizni fikrlaringizni, takliflaringizni ham aytmaysiz. Men bunaqa qilsak bo'ladimi, savollar bersak bo'ladimi, nima qilsak? Bu narsa ham demaysiz. Men ham shu boshqa kurslarim bor, ishlarim bor, individual ishlayman odamlar bilan. 2 haftada 2 rejalashtirib olaman. Bugun buni berishim kerak, bugun buni beray deyman. Boshqa nima bilan o'zim bilan o'zim o'ralashib ketaman. Ana shunday paytda haftada 2 marta imkoniyatingiz bor. 2 soatdan tekin savolingizga javob olish. O'shaning uchun savollaringizni bering. Bundan keyin darsda boshlashdan oldin men sizdan so'ray. Savollaringiz bormi? Qiynab yurgan qandaydir yechimini topolmayotgan muammolaringiz bormi? Ayting. Guruhda bemalol ayting. Yo bo'lmasa o'zingizni ayta olmasangiz, hali ham yer ongidan, inson ongidan chiqishimiz qiyinda. O'zini aytsa, xuddiki biz uni ma'lumot qilamiz, gapiramiz, voy, bu shunaqa holatga tushib qolib ketgan degan gapni odam ko'tarmaydi-da. O'shaning uchun ayting, qarindoshimda shunaqa bo'layotgan ekan, dugonamda, akamda, ukamda deb ayting, o'zingizni ayta olmasangiz. Pastroq qo'y. O'shaning uchun shunaqa bo'lsa ham, shunaqa yo'l bilan bo'lsa ham, o'zingizni qiynab yuborgan muammoni tashlang guruhga. Biz o'sha yerda savol-javob qilib, sizni muammoingizga, yaringizga, og'riqlaringizga qanchadir malham qo'ysak, ana shu biz o'tkazgan 2 soatlikmi, 1,5 soatmi, balki 1 soatdir. 1 soatga chiqaray deyapman, baribir cho'zilib ketyapti. 1 soat, yarim soat qilay deyapman, baribir cho'zilib ketyapti. O'shaning uchun, ya'ni besamar emas, shunchaki emas, nimadir narsani olaylik. To'g'ri, olyapsiz, chunki juda muhim narsalarni beryapman. Lekin yana ham ko'proq o'zingizni ham ishlab keting demoqchiman-da. Zapisini eshitganlar, agar jonli kira olmaganlar, zapisni eshitib ham savol tug'ilsa guruhga yozavering. Juda xijolat bo'lsangiz lichkaga yozing. YouTube ko'rayotganlar, YouTube'da ko'rayotganlar ham xuddi shu o'sha YouTube'dagi kommentariyalarga fikrlaringizni bildiravoringlar. Yo'lsa o'sha yerda Telegram'dagi link bor, o'sha orqali kirib lichkaga ham yozsangiz, xolasiz, mana bu guruhga ulanib olasiz. Guruh ham menkin tashlaymiz. Shunaqa qilib savollaringizga javob olasiz. Savollar bo'lsa mana sizlarga men vaqt ajrataman, beringiz. Savollaringiz bormi? Keyin men darsni boshlayman. Kimda savol? Masropa kiribdilar, Matlubaxon kiribdilar, Muhabbatova, Dilorom Hakimova, Sevarxon Tojiboyeva, Nilufar, Salom va Zulfiyopa, Nilufar yana Dilnoza Ruzbayeva, Mahliyo, Yulduz kiribdi. Hammaga xayrli oqshom. Yana jimjitlik. Men ham o'rganib qoldim, jimjitsizlar-da savol yo'q. Demak, darsni ichida savollarga javob olib ketayotgan ekansizlar deb o'ylayman-da. Chunki ana gapira olmadim, savolimga javob ola olmadim degan energiya bo'lmasin shu guruhda darsdan keyin deb aytayapman-da. Masrofa gapiring, mikrofoningiz ochiq. Rayhon beradigan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Mana shu ma'lumotlar qancha narsa yechilib, anglab o'tib boribdi. Shuni hisobigadir balkim savollar bo'ldi. Ha, shunaqa deb o'ylayapman mana. Savol kelibdi, avtomatik kelibdi, ana yechim kelibdi. Da. Endi oldingidek masalan, odamlarning ongi ochilib ketdi, hozir tezlashib ketdi. Masrofa his qilasiz. Oldingidek odamlar vaziyatda nima qilib, nima holatga tushib qolsa, uji darslar bor. Uji kanallarda rosa ko'p darslar chiqqan, eshitgan joylari bor, o'qigan kurslari bor, o'sha bilan o'zlari yetishga o'tib ketyapti. Oldingiday odamlar 6 oylab, 1 yillab sudralib yurayotgani yo'q. 1 oy ichida, kelmasa 1 haftani ichida yoki bitta darsni ichida anglab ketayotgan odamlar bor. Chunki onglarimiz ochildi, ochilib ketdi. Menda bilasizmi, bu gapni nimada o'qib qolgan, dehqonimda o'qib qolganimdan keyin
içimge ötken kumu şunlaka yorugluk kirdi ki uf Xudoga şükür anu 6 ay mas 1 yıl mas odamlar şunçalik tez ochilyapti sen ekan nima deyapman yana anu shu 1 yildan ichida faoliyat tugatsaman bo'laveraman unda deb qo'yapman de o'zimga o'zim ya'ni tezroq xuddiki qamoqxonadan chiqay men qamalib turgandayman xuddi men missiyamni qilishga majbur odamda o'zimni his qilib otgandayman de shu darajada odamlar tez-tez uyg'onib hamma o'zini o'zi hayotda o'zini o'zi baxtli qilishga o'tib ketaversin-da bizani bo'ynimizdagi yetkamizdagi tog' ag'darilsin deb o'tgan kun shunaqa yorug' bir narsa kelib ketdi o'sha bilan shunday kayfiyatim ko'tarilib ketdi demak qanchadir odamlar anaqaga chiqqan yorug'likka chiqqan ongi o'sgan demak ancha miqdor kamaydi endi negativlikdan endi men o'zimga berkitilgan ruhlarni ochishga hissamni qo'shdim endi men nima deyapman ruxsat so'rayapman tepadan endi men o'z qo'limga qo'yasizlar endi o'zim xohlaganimda maza qilib xohlagan joyimda xohlagan yurtimda xohlagan nimamda yashashim mumkinmi qayoqqa bo'lsa ham uchishim mumkinmi shuncha odamlar ochildi mana missiyamni qilib bo'ldimi deganda shunaqa his tuyg'u keldida ya'ni shu darajada masrupa kirib ketdimizki bu ishga missiya ekan odamlarga o'tkazishim berishimiz kerak shu darajada endi shunaqa charchaganimni bilyapmanki bilmayman yana bir hafta 10 kundan keyin balki orada o'zimga 10 kun yo 2 hafta perelif berarman anu darsdan tashlab qo'yaman eshitib urarsizlar butunlay o'zimga bitta orada dam berib обновление qilib olsam ham deyapman o'shanday bo'lsa ham xabar qilib yozib qo'yaman guruhga ya'ni men xursand bo'lib ketdim tez-tez odamlar ochilsin tez-tez baxtli bo'lsin tez-tez o'zlari pul topsin shuning uchun ham hapriqib eng qimmatli ma'lumotlarni ham tekin beribyotgan ekanmanda man shuni his qildim shu darajada shunaqa anaqa olib turgan pulga sotaman bu kursni bu bilimlarni deb olib o'ltirganlar bordir endi bilmayman man o'zim uchun javob beraman o'shaning uchun shu qimmatli narsalarni berayotganim tez man qutulib olay bo'ynimdagidan qutulaydi ozodlikka chiqay degan ma'noda masalan endi Safiriyani Dixonimni ularni yoshi yosh hali 30 yosh 37 yosh man endi 45ga kirdim man tez-tez odamlarga berib endi o'zim uchun yashamoqchiman endi bilmayman yana qancha ishlayman buni ilohiy tizimga tashlab qo'ydim 5 yil ishlarman ishlasam keyin manga o'zi Allohni bergan rizqi kunim o'tishiga yetsa bo'ldi manga katta keng izi uzilmaydigan faoliyat izi uzilmaydigan kurslar undaylarni уже ancha muncha hayotda qiyinchiliklarni ham ko'rganman o'shaning uchun ham asosan missiya bitta inson ana shu yerga kelib o'zini baxtli qilib yashab ketishi bitta insonni san shunday missiya bilan ketasanki o'sha tushgan yer planetangda o'zingni ketar chog'ingda baxtli qilib nima deydi довольный bo'lib minnatdorchilikda yerni tark etishing deyilgan aslida endi o'sha bizga bittagina o'zimizni o'ylab baxtli bo'lib ketsam bo'ldi deb kelib shunaqa fikrda ketadigan bo'lsak ayniqsa markaziy osiyoda bizni Mavarun Nahrda unaqa baxtga erisha olmaymiz bizni baxtli bo'lishimiz atrofimizdagilarni ongiga ham bog'liq mani baxtli bo'lishim uchun otamni ongi keng bo'lishi kerak onamni ongi keng bo'lishi kerak qaynonam erimni ongi keng bo'lishi kerak bog'liqmiz o'shalarga biz shunaqa jamiyatda o'sganmiz shuning uchun ham bizni yelkamizda atrofimizdagilarni ham uyg'otish missiyasi bor ularni ham uyg'otishimiz kerak o'zimiz bilan ketolmaymiz qachonki o'shanday uringa o'tsak bemalol boshqa mamlakatlarga ketib yashash mumkin u yerda odam o'zi uchun o'zi yashab ketaveradi otamni ham o'stiray onamni ham o'stiray deyish yo'q lekin bizda aynan Mavarun Nahrda markaziy osiyoda shu narsa bor shuning uchun ham man o'zimni oldimga qo'ygan bo'lsam yana 5 yil odamlar uchun ishlab beraman u yog'i 50ga kiraman keyin qolgan umrimni o'zimni zo'riqtirmasdan charchatmasdan yaxshigina shukurlikda minnatdorchilikda yashash shuning uchun ham man gaz berayotganim yo'q yo o'zimni urib surib hali u kurs hali bu kurs qilayotganim yo'q yo palon pullik qilib anaqa qilib qo'yayotganim yo'q tezroq tarqatay shu bilimlarni mani yelkamdan xolis bo'lsin
eşitdilər deyib bir yapma. Şu. Oşan üçün o psixolog ota qılıbdı. Mənim şunaqa qılışım degan narsa hammanı ritmigə düşmədi. Rayhon apa, assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Yaxşısınız? Rayhon apa, dal sizrəsə pas iş bilməyibdi. Hazır. Sitoranın özünkini ana sizdeki 100% ekan mən 200-ə tölüb qıldım. İndi yapırıb görün də. Sizi doğuşu ispasakken ben balan kıldım. Yüzeken sizi ki. Hazır yana boş kattan bir tık görelik için. Ber. Ha, ben, çünkü anonda yapırken de cidden badan böp çıkıyordu. Ana. Şimdi dinamikle koydum. Şimdi kanaka çıkı yaptı. Şimdi. Ne gönlük böyle yaptı? Dinamikte tuttu bana. Aliyan pas tavşiyiz. Bunda yana boş kutu uçur yok yemek ya. Hazır. Hop, ana kızla yazdı. Mana ovoz juda ham pastku. Tinglovchilar gapirganda cho'chib ketyapman. Ha, demek ularniki baland. Hazır yana qilib ko'ramiz. Bitta uçurib yoqaman undan.